Tarixdagi eng ta'sirli gol qaysi edi? Ko'pchilik Lionel Messining aql bovar qilmas zarbalarini, David Beckhamning jarima zarbalarini yoki Cristiano Ronaldoning quruq barg effektini eslaydi. Lekin shunday bir zarba bo'lganki, u butun dunyo olimlarini ham hayratga solgan. Bu juda uzoq masofadan tepilgan jarima zarbasi edi. Avvaliga to'p tribuna tomon uchib ketayotgandek ko'rindi. Hatto dastlabki yo'nalishdan deyarli 5 metrga og'ib ketdi. Keyin esa kutilmaganda ichkariga keskin burilib, darvoza tomon qaytdi. Bu effekt shu qadar g'alati ediki, uni oldindan taxmin qilish deyarli imkonsiz edi. To'p stadion tashqarisiga chiqib ketayotgandek tuyuldi, lekin birdaniga aql bovar qilmas tarzda darvozaga qaytdi. Darvozabon esa umuman qimirlamadi. U to'p tashqariga ketadi deb o'ylagan edi. Keyinchalik olimlar bu zarbani tushunish uchun videoni kadrma-kadr tahlil qilishdi. To'pning aylanishi havoning qarshiligiga qanday ta'sir qilgani alohida o'rganildi. Tashqi uch barmoq bilan berilgan zarba shunchalik kuchli effekt yaratdiki,